Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan men Stickwar Play. Men yangi youtuberman. O'zi bugun ochdim shu akkauntni. Endi mana shu yer, endi mana mening boshida yasagan uyim. Mana обзор. Sizlar uchun обзор qilyapman mana. Bu yerda ekinlar, bu yerda mol, tovuq, shularni boqyapman, короче. Ne mening uyim. Men o'zi qoraqalpoqman, so'ng uchun qoraqalpoqcha so'zlayman. Bu yoqda saman bor, anov bor, anov bor, qovoq bor. Qoraqalpoq bo'lgandan keyin qoraqalpoqcha so'zlayveraman endi, do'stlar. Bunaqa teraklar. Mana. Bu hozircha mening обзор im. Bu yerda golem ham so'qib qo'yibman. Bu yerda bizning it. O itning ovqati. Bu bizning zotlar, ovqatlar. Bu руда. Ну, bular kerak emas bular. Bu meva-shevalar. Eginlarda. Mana ag'achlar, mana boshqa yoqqa ketib qolgan. Ne? Bunda har xil bunday zotlar bor. Buyoqda ham tovuqlar uyga ham kirgizib qo'yibman. Осындай qilib ostidan minizib qo'yib chiqdim. O'sha yoqdan mana tug'adi, bunaqa kelib oqib kelaveradi. Shunday ikkinchi yer. Мына жерге мусор quti qilib qo'yajaqman o'sha. Мусор zatlarni solib qo'yaman da. Сөйтіп сондай. Міне мынау пеш, міне ішінде zatlar bor. Егер сіздерге атыз жаққан болса, лайк басасыздар. Мына бір хайуанларды баққан жерлерім жақса, жаңа осы видеоның ақырына дейін көресіздер. Егер мына бір үйім жақса, осы видеоға обуна болып қойың, yaxshi ма? Qaysi biri yoqdi sizlarga? Мынаның іші мінекей. Сол обуна болып басып қойың, егер үй жаққан болса. Егер мына бір қора жаққан болса, ол видеоның ақырына дейін көрің. Мына бір полыз секілділері, зытлар жаққан болса, олар онда болса лайк басып қойың видеоға. Сол енді мынау менің үйім. Ендігі қысымда осы жерде заттарды жинап, тағы бір үй қосамыз, үй соғамыз, тағы түрлі бәлелер қыламыз. Қазірше осы обзор қылып жатпын. Сол қазір мен деген обзор қылып, кейіннен таза ашылған аккаунт болғаннан кейін обзор қылып көрсетіп жатпын сіздерге. Мінекей. Қандай жақса лайк қоям, подпискаларды басып қоясыз. Мына жақта тереклер. Осындай. Сонымен енді видеоны тауысайық. Сол обзор қылып жатпын. Ана ендігіде ертең ба, оң арғы күні ма видео аларман. Осы жерде ана тереклерді шауып, осы үйге тағандай ар жағынан екі этаж қыламыз ба? Міне осыны екі этаж қылып қойыппын. Мынаны екі этаж қыламыз ба? Сөйтіп балық ұстаймыз ертең. Әлі көресіздер, қимат заттар қыламыз. Ой, түске дейін дедім ғой. Давай онда. Өзімді көрсетпеппін ғой. Ұят болып қалды ау. Ұят болып қалды ау, өзімді көрсетпей, ә? Қалайсыңдар, яқсыңдар ба? Давай, яқшы. Ізге жүрейік. Осы үйді ойнап көрмеген екенмін, ә? Ойнап көрмеген. Давай. Мына бір жазып алып.